Robototexnika bo'yicha o'qituvchi trener bo'lishning 5 ta sababi haqida gaplashamiz. Hozirgi kunda robototexnika sohasi bu zamonaviy texnologiyaning eng zamonaviy sohalardan biri bo'lganligi uchun bunga bo'lgan talab hozirgi kunda borgan sari oshib bormoqda. Hozirgi kunda robototexnika bo'yicha o'qituvchi trenerlar o'rtacha demak $300 dan $1000 gacha daromad topishadi. Robototexnika bo'yicha o'qituvchi trener bo'lish uchun qisqa vaqt yetarlilik. Robototexnikani tarkibiga demak 3 ta soha kiradi. Bu birinchisi elektronika, mexanika va eng muhimi dasturlash sohalari hisoblanadi. Yurtimizning rivoji uchun juda ham muhim hozirgi soha mutaxassislari hisoblanadi. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, Transformers Education kanali obunachilari. Bugun biz sizlar bilan robototexnika bo'yicha o'qituvchi trener bo'lishning 5 ta sababi haqida gaplashamiz. Qani ketdik. Birinchisi, hozirgi kunda robototexnika sohasi bu zamonaviy texnologiyaning eng zamonaviy sohalaridan biri bo'lganligi uchun bunga bo'lgan talab hozirgi kunda borgan sari oshib bormoqda. Ayniqsa yurtimizda ham oxirgi 2 yilda bu soha bo'yicha, ya'ni robototexnika bo'yicha o'qituvchi trenerlarga talab juda ham oshib boryapti. Turli o'quv markazlar, xususiy maktablar, davlat maktablarida ham hozirgi kunda talab oshib bormoqda. Chunki bu soha amaliy soha, bu soha ayniqsa maktab o'quvchilari uchun juda ham qiziq, turli ixtirolar qilish, turli xil demak ixtirolar, robotlar yasash, ularni harakatga keltirish, dasturlash orqali bu juda ham qiziqarli. Bolaga bu juda ham emotsional qiziq bo'lgan soha bo'lganligi uchun avvallari ko'pchilik ota-onalar tushunmas va hozirgi kunda bu sohaga bo'lgan talab oshib boryapti, chunki ota-onalar ham tushunib yetyapti buni ahamiyat yuqorligini. Ya'ni kelajak robototexnika va demak mana shu zamonaviy texnologiyalar orqali bo'lishi, robotlar bizni atrofimizni egallashini ko'pchilik tushunib yetyapti. Shuning uchun talab borgan sari oshib bormoqda. Ikkinchi sabab, bu o'z navbatida zamonaviy va talabgor soha bo'lganligidan keyin bu soha mutaxassislariga to'lanadigan daromad, maosh, umuman olganda bu soha mutaxassislarining oylik daromadi yuqorligida. Misol uchun biror bir o'quv markazida, xususiy maktabda ishlab, boshqa soha o'qituvchi mutaxassislariga nisbatan yuqori maosh olish mumkin. Hozirgi kunda robototexnika bo'yicha o'qituvchi trenerlar o'rtacha demak $300 dan $1000 gacha daromad topishadi. Demak, uchinchi sabab, robototexnika bo'yicha o'qituvchi trener bo'lish uchun qisqa vaqt yetarliligi. Ya'ni sizda xohish bo'ladigan bo'lsa, istak bo'ladigan bo'lsa va mana shu xohish istakka yarasha biz sababini qilish, ya'ni harakat qilishga tayyor bo'ladigan bo'lsak, buni robototexnika bo'yicha o'qituvchi trener bo'lishni qisqa vaqtda amalga oshirish mumkin. Ya'ni bazaviy o'rindagi o'qituvchi trener bo'lish uchun o'rtacha 3 oy vaqt yetarli bo'ladi. Va bu albatta professional darajada emas, boshlang'ich o'rinda, bazaviy o'rindagi bilim va ko'nikmalarni olib borgan sari keyin o'z ustida ham ishlab, ham o'zini rivojlantirib borish mumkin. Ya'ni qisqa qilib aytadigan bo'lsak, qisqa vaqtda mana shunday talabgor mutaxassisga aylanish mumkinligida. To'rtinchi sabab, robototexnika o'qituvchi treneri bu asosan maktab o'quvchilariga robototexnika bo'yicha ta'lim beradi. Ya'ni robototexnikani tarkibiga demak 3 ta soha kiradi. Bu birinchisi elektronika, mexanika va eng muhimi dasturlash sohalari hisoblanadi. Demak, robototexnika bo'yicha o'qituvchi treneri o'z navbatida dasturlash bo'yicha ham bazaviy o'rindagi, bazaviy darajadagi bilim ko'nikmaga ega bo'lar ekan. Va bu o'z navbatida osonlikcha boshqa sohalarga moslasha olish, ya'ni adaptatsiya qilish jarayonining yengilligini bildiradi. Ya'ni dasturlash sohasiga ham osonlik bilan o'tishimiz mumkin yoki ko'plab boshqa sohalarga ham osonlik bilan o'tish jihati bilan ham ajralib turadi. Ya'ni bu bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, siz kelajakda dasturchi bo'lishni ham orzu qilgansiz, bemalol robototexnika o'qituvchisi kasbidan u sohaga ham qo'shimcha kasb sifatida o'tish mumkin. Va eng muhimi 5-sabab bu o'qituvchilik kasbining, ya'ni birinchidan
o'qituvchilik kasbining ulug' kasbligi, ilm berish juda ham xayrli, eng ulug' kasblardan biri ekanligi va ikkinchidan robototexnikani zamonaviy sohani hozirgi kundagi eng muhim yurtimizda davlat rivojlanishi uchun muhim sohalardan birini rivojlantirishga o'z hissasini qo'shish, ilmini yoshlarga berish sharafli ish ekanligi bu eng muhim sabablardan biri hisoblanadi. Yurtimizning rivoji uchun juda ham muhim hozirgi soha mutaxassislari hisoblanadi. Robototexnika bo'yicha o'qituvchi trenerlar. Chunki hozir bu sohani biz rivojlantirsak, bu soha bo'yicha yoshlarga, asosan maktab o'quvchilariga ilm bersak, bular kun kelib, demak, o'zlari chuqurroq darajada o'rganib borgan sari haqiqiy hayotga tatbiq qilinadigan robotlarni ham yasaydi va shunda biz rivojlangan mamlakatlar darajasiga chiqish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Qadrli do'stlar, ushbu videomiz sizga yoqqan bo'lsa, ozgina bo'lsa ham yangilik olgan bo'lsangiz, o'zingizga insight olgan bo'lsangiz, biz xursandmiz. O'z fikringizni izohlarda qoldiring. Yana qo'shimcha qandaydir sizda mana shu soha bo'yicha ushbu sohani egallashning yana sabablari bo'lsa izohlarda qoldiring. Video yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Salomat bo'ling. Biz birgalikda yurtimizda texnologiyani rivojlantiramiz.